Platonning g'or misoli va kitoblar olamiga endi kirib kelgan yangi kitobxon. Sizning nazdingizda o'qishga arzimagan kitobni o'qiyotgan tanishingiz, do'stingiz, yaqiningiz yoki shunchaki notanish bir odamni ko'rganingizda u insonning yuziga yoki hayotingizda "Tavba, shu kitobni ham o'qiydimi?" deb miyingizda kulib qo'ygan vaqtingiz bo'lganmi? Mayli. Siz u gapni yomon niyatda va yomon xayolda gapirmagan, o'ylamagan, shunchaki o'sha inson qimmatli vaqtini bo'lar bo'lmas kitoblarga sarflaganiga achingan bo'lgan bo'lishingiz mumkin. Ammo umringizda bir marta bo'lsa ham shunday holat bo'lganligi aniq. Platon o'zining Respublika asarida faylasuf do'stlari bilan illyuziya, fikr, tushuncha, bilim va hokazolarni muhokama qilayotib g'or o'xshatishini keltiradi. Albatta, ushbu o'xshatishning biz muhokama qilmoqchi bo'lgan mavzu bilan Platonning kitobida hech qanday aloqasi bo'lmasa-da, ikkala holat o'rtasida paralelliklar bor ekanligiga suhbatimiz so'ngida ishonchingiz komil bo'ladi degan umiddaman. Xo'sh, tasavvur qiling. Qop qorong'u, zarracha yorug'lik tushmaydigan chuqur g'or bor. G'orning ichida bir necha odamlar tug'ilganliklaridan beri yashaydi. Ularning qo'llari, oyoqlari qimirlamaydigan qilib bog'langan. Boshlari ustunlarga mahkamlangan. Ya'ni ular faqatgina to'g'rini ko'ra oladi. O'ngga, chapga, orqaga qaray olmaydilar. G'orning chiqishida g'orliklarga ko'rinmagan olov yonib turibdi. Olovning shu'lasidan pastda u yoqdan bu yoqqa o'tayotgan odamlarning sharpalari tushib va vaqti-vaqti bilan ularning tovushlari ham eshitilib turadi. Umrini zulmatda o'tkazgan insonlar pastdagilarning sharpalarini haqiqiy deb o'ylaydilar. Ya'ni, soyalarni tirik mavjudot sifatida qabul qiladilar. So'ngra g'orliklardan birining qo'l oyog'ini yechib qo'yib yuboradilar. Ozodlikka erishgan g'orlik inson asta-sekin g'ordan tashqariga qadam tashlashni boshlaydi. Tashqaridagi odamlar sharpalari kattalashishni, yonayotgan olovning shu'lalari yorqinlashishni boshlaydi. Bir necha qadamlardan so'ng g'orlik inson olov oldiga yetadi. Olovning yorqin nuridan uning butun umr qorong'ulikka o'rgangan ko'zlari qamashib ketadi va achishishni, og'rishishni boshlaydi. Ko'zlar bir muddat nurga o'rgana olmaydi. Ma'lum vaqt o'tgandan so'ng g'orning ichidan chiqqan odamning ko'zi gulxanning nuriga o'rganib qoladi va ortiga, g'orning ichkarisiga qarasa, oldingidek qorong'ulikda aniq ko'ra olmaydi. U yana biroz yorug' olamda turadi va dunyo faqat zimistonlikdan iborat emas ekanligini tushunib yetadi. Biroz o'tib, u g'orning tashqarisiga hali chiqmaganini payqaydi va yana biroz yursam qanday bo'lar ekan deb qadam tashlashni boshlaydi. Bir necha qadamlardan so'ng u tashqariga chiqadi. Uning ko'zi yulduzlar va oy nurining yorug'ligidan yana og'rishni, achishishni boshlaydi. Ko'p o'tmay uning ko'zlari yorug' tunga o'rganadi va olov nuri yoritgan dunyodan ham yorug'roq dunyo bor ekanligiga ishonch hosil qiladi. Bunday xayollar bilan o'ylanib turar ekan, quyosh chiqishni va olam yanada yorqinlashishni boshlaydi. Bir necha soatlardan so'ng quyosh charaqlashni boshlaydi va g'orlik insonning ko'zlari qamashib, og'rishni boshlaydi. Bir muddat uning ko'zlari bunchalik yorug'likka o'rgana olmay, tinmay yumilib ketaveradi. Biroq ko'p o'tmay u quyoshga tik qarashni ham o'rganib oladi. Agar bu inson butun umrini g'orda, zimistonda o'tkazib, birdaniga quyosh tomon tik qaraganda, uning ko'zlari yorug'likka chiday olmay, ko'r bo'lib qolishi mumkin edi. U g'orning ichidan yorug' olamga asta-sekin mayda-mayda qadamlar bilan chiqqani uchun ham u uchun butkul notanish, ammo haq bo'lgan, mavjud bo'lgan nurni ko'ra oldi. Endi ko'z oldingizga endi kitoblar o'qishni boshlagan insonni keltiring. Agarda u inson mutolani, malakali kitobxon, ya'ni sizning nazdingizda o'qishga arzimagan yengil-yelpi kitoblar bilan boshlamasdan, og'ir kitoblardan boshlaganda, ya'ni butun umrini g'orning ichida o'tkazib, birdaniga quyosh tomon qarashga uringanda, aqli shunchaki hech nimani tushunmay, qabul qilmay, ko'r bo'lib qolar edi. Quyosh nuri g'ordik insonga qay darajada og'ir va xavfli bo'lgan bo'lsa, yangi kitobxon uchun ham
o'qishga arzigulik kitoblardagi qiyin, og'ir, murakkab, chalg'ituvchi, ikkilantiruvchi va hokazo fikrlar shunchalik xatarli. U ham g'orlik inson singari mayda-mayda qadamlar bilan yengil kitoblar dunyosidan og'ir kitoblar dunyosiga kirib borishi kerak.